dövrde devlet tomonidan berilayotgan imkoniyatlar, ochiq muloqotlar, aynan tadbirkorlar bilan ochiq muloqotlar juda ham katta samarasini bermoqda. Misol uchun international misolida oladigan bo'lsak, hozirda bizda 12 ta filial. 11 ta filial Toshkentda, 1 ta filial Samarqandda. Nima uchun bunaqa tez o'sdik? Yaqin 3 yilda o'sdik. Sababi bizga imkoniyat berilyapti. Bu imkoniyatlardan biz unumli foydalangan holda birinchidan o'quvchilarni ingliz tiliga o'rgatyapmiz. Undan tashqari davlat tomonidan, soliq tomonidan barqarorli reytingi joriy etildi. Bu nima? Plus tomoni nimada? Har bitta tadbirkorga baho qo'yiladi. Qancha bahoingiz baland bo'lsa, A, B, C shunchalik sizga davlat tomonidan imkoniyatlar bo'ladi. Yana bunga qo'shimcha, agarda siz rankingni eng top darajada bo'lsangiz, ya'ni 3ta A klassga ega bo'lsangiz, hech qanaqa soliq tekshiruvlar bo'lmaydi va siz ozod bo'lasiz. Undan tashqari, aynan ta'lim sohasida qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilindik, foyda solig'idan ozod qilindik. Qo'shimchasiga aytsam bo'ladi, har bittasida o'sha ranking bo'ladi. Top A bo'lsangiz, xohlagan boshqa tadbirkor, boshqa organizatsiyaga borasiz, eshikni ochasiz, mana 3ta manda A bor, hammasi sizga ishonadi, chunki davlat sizga ishongan. Davlat ishongandan keyin siz xalqaro bozorga chiqishingiz osonroq bo'ladi. Ekspert deysizmi, boshqa yo'nalish bilan bizan ta'lim sohasini agar oladigan bo'lsak, biz nafaqat O'zbekistonda, balki MDH davlatlarida, Yevropa davlatlarida va oxirida Xitoyga ham chiqmoqchimiz. Buning uchun biz o'sha soliq tomonidan berilayotgan imkoniyatlar, ya'ni rankingni eng yuqori darajaga maqsad qo'yganmiz. Qo'shimcha ravishda hozirda davlat tomonidan muqobil energiyani rivojlantirish, eko ingliz tilida bizda, mana ingliz tili o'qib markazimizda bizda eko degan so'z bor. Eko degani muqobil energiyaga ko'proq yo'naltirish berilgan. Biz international tomonidan shu Sergeli filialida biz muqobil energiyani joylashtirdik. Biz tushunyapmiz. Kelajakka oldinda 20 yil, 50 yildan keyin hamma narsani muqobil energiya qilsak, havo toza bo'ladi. Bolalarimiz toza havo oladi, sog'lom bo'ladi. Shu sababli biz international jamoasi shu taklifga oldinga chiqdik, muqobil energiya qildik.